Ha, nima deb saqlab qilgansan men? Sizni? Ochgan, ha. Bo'ldi gap. Och. Qani, kir, qani. Mana, yo'q. Mana domla. Domla deb saqlab qo'yibdi. Domla sizdan mana. Ha, bu. Ko'raylik, qani, oching. Ha, o'zi turibdi. Behzod narsa deb. Saqlan nomer bormi? Yo'q. 14 Bekzod ustoz deb saqlab. Nima rasm qo'ygansan? Men dars o'tayotganimni qo'yib qo'ysanmi? Ertaga oling, kelasiz. Matim yangimi? San nima deb salom qilgansan? Bo'ldi, unda ko'rmasangiz ham bo'ladi. Bunda hech kim hech bilan turibdi, ustoz. Shunday turibdi. Ha. Nechta akkaunting bor san? Hech narsa qilmagan. Sahramda ham qilmas. Eng yomon o'quvchim sensan. Chiqadi. Nima qaltiraysiz? Bekzod matematika deb qo'yibdi. Mana bu nimasi videolarda, to'g'rimi? Misollashtirib berganman. Yaxshi.